Sudma-sud yurding. Xo'sh, nimaga erishding, ha? Qaytaga sarson bo'lganing qoldi. Insofingiz yo'q ekan. Nabirangiz uchun ozgina yordam qiling. Ishtahang zo'ru. Ha? O'g'limga qaramasdan chopqilab ketding. Endi mendan uyalmasdan ulush so'rayapsanmi, ha? Meni o'g'lingiz bilan zaksim bor. Qizimni ulushini bering. Qarang, a. U qizimni haqqi. Ha? Cha aqllisan, u, ha? O'g'lim tirikligida qaramading. Endi men senga qaraymanmi, ha? Qaysi xom kallang bilan o'ylading buni? Qaysi beting bilan yordam so'rab kelding mendan, ha? Noilojlikdan keldim. Yosh bolam bilan ishlolmayapman. Qanaqa odamsiz? Ma, ushla. Boshqa qorangni ko'rsatma. Bor ket. Turqingni ko'rmay. Bu yetmaydi. E, ota-onang yordam bersin. E, urguldim sandan. Men ishlab pul topolmayapman deyapman. Bolamga kasal, pul kerak. Xo'sh, man nima qilishim kerak? Ha?